Merhaba arkadaşlar. Assalomu alaykum. Max Education o'quvchilari va Max Education xizmatidan foydalanayotgan aziz bo'lg'usi talabalar. Men aynan mana shu o'quv markazi tomonidan Turkiyaning Turkva Group deb nomlangan o'quv markaziga turk tili kursiga jo'natildim va bir haftadan buyon mana shu yerda turk tilini o'rganish bilan bandmiz. Hozir ayni paytda biz Belgrad o'rmonida joylashgan bir ajoyib parkka sayohatga keldik. Bu yerda tabiat juda ham go'zal. Bu manzarani mana ko'rishingiz mumkin o'zingizlar. Bemalol. Sizlarga ham Max Education xizmatini taklif qilaman, chunki arzon, qulay va ishonchli. Siz istalgan usulda pul to'lashingiz, istalgan usulda o'zingiz uning xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Sizlarga ham tavsiya qilaman.